Like bosing, like. Yo'q. Deb aytdim, man xudlarana o'g'irlar bo'ldi, mana bersang to'lama, bermay ketaman. 60 ming aytdim, o'tqa gap yo'q. Utamitet. Utamitet. Mana, o'tmizda utamitet. Taraktopana. Taraktopana. Ha. Beratma. Taraktopana. Hamma qiziqib shu yerga kelyapti aka, buni qaranglar. Mana shu rakalardan gumburatamiz akalar, buni qaranglar. Ko'ramiz hozir nechi kilo akalar. Hamma qiziqqan. Shu yerga savdo bo'lyapti, savdo bo'lyapti. Qanchadan? 63 ming. 63 mingdan kiloga savdo bo'lyapti, berilmayapti akalar. 63 dan. Tonnadan o'tadigan novvos akalar, boqqanga rahmat, lekin bunchalik qolish oson emas. O'tmaydigan. 63 dan mana savdo Yo'q, bo'lyapti. yo'q, qoladi, 63 dan. Akalar. Gigant novvos. Baraka bo'lsa ko'ramiz endi. Agar tortsa taroziga necha kilo chiqishini ko'ramiz akalar. Savdo qiziyapti lekin mana. Havas degan akalarim, layklardan bosib qo'yasizlar. O'ng tarafdagi obuna bo'lish tugmasini ezib qo'ysangiz, bizda kuniga 4 ta 5 ta video chiqadi akalar. Endi bu novvosda o'zini atay olyapmizki, qanchaga baraka bo'ladi, bunchalik boqish oson emas, 3 yildan boqilayotgan. Zot olingan ekan bundan. Shved, German shved. O'zida barakasini bersin, berasizmi? Og'ay, qancha berdingiz? 63 dan. Tarozigami? Bilasiz. Yo'q deb turibdi akamiz. Xonadon kerak aka kilosi. Xonadon bolam. Alloh, tonna kelar balki. Tonna ustida bo'lmaydi. Tonna ustida. Akalar, tonna ustida. Va, to'rtinchi. Tuya ham lekin bor u. O'ta kuchli ekan tuya ham. Shved, shved, shved. Lekin o'zi. Sotiladigan holatda lekin. Voy, Bismillah qilding, bismillah. 63 ming so'mda. Mana nima? Ha, Живой. Bermibdilar manga. Bir tonna ekan. Man to'yda qilibdiman, beribdiman, to'yamadi manga. Yo'q, bir tonna ekan. Utan qildim man. Yaxshi. Utan. Ya Murat akaning o'g'limisan? Ha, rahmat, assalomu alaykum. Tarak topaymi? 63 so'mda oldim man. Ha? Sizda bor. Akamizda uyda bor ekan shundan. Sotmaysizmi buni? Yo'q, boqayapmiz. Boqyapmiz. Inshaalloh bozor ko'ramiz aka. Taxminan necha kelaveradi kilosi? Tondan oshig'i yo'q. 200. Ko'ramiz aka, lekin bo'yi ham 180 bo'lsa kerak buni. Akalar. 175. Oppa. 63 dan, 63 dan akalar. Bermayapti kiloga mana. 63 dan kiloga berilmayapti. Bozor обзор. Gigant novvos. Agar baraka bo'lsa kilosini tortsa agar ko'ramiz akalar, shuncha kuttiribmiz, qani ko'ramiz endi. Ammo esli mol lekin, juda eslik. Bundan zot olishibdi. 110 mingda ko'tirib o'tirib beradi. 105 mingda 10 ming qilib beraman. 105 mingda torbalar ko'cha, 10 ming so'm ular qani ekan? Qo'shing deyapti. Beradimi? Qo'shing deyapti. Qo'shing beraman deb turibdi. Hurmatli obunachilar, shuni bo'yni o'lchayman hozir men. Taxmin bo'yni o'lchaymiz. Tarak topami? Turishchi. 63 ming so'mdan 50 kilo o'tib beradi. Abdi qilib bo'pti mana o'ldim. O'tamiz. O'tamiz. Ma'lum o'zi. Sotmadim, ketaveramiz. Qo'shsangiz. Ha, okey, bering. Va, ag'i pulni ketdi, aka. G'aldi baland oda qilishim kerak, tutishim kerak. Bozor abzor aka, bozor abzor. Olyapmiz, xudo xolasa. Baraka bo'lsa, taroziga qo'ysa, nasib, ko'ramiz deb. Xudo xolasa. 63 dan bermayapti. Yoki so'y bering deb turishibdi. Ammo katta novvos akalar, bunchalik xor oson emas lekin. Ha, yana semiradi-yu. Lekin Nima bir xil. Beydan so'yding, beydan so'yding. Bir kilolab tutisham bor-ku do'konda. Qo'shin deb turibdi. Sotiladigan holatda, lekin akalar, sotiladigan holatda. Rosa, o'ladi, 30 yarim kilo o'qiganman. 30 kilo o'qiganman, bermay qoldi. O'ladi. To'rkurak. To'rkurak? To'rkurak akalar. So'ramabdi. To'rkurak. O'shang. Qo'shin deyapti. Va, aka, uka, bepoda qilib o'qimaydi, pulni ketaveraman. O'shang. 63 ming tonna 50 kilo o'tib qo'ya. Ko'pni berdim, man qo'yib beraman. Og'ir 6 ming bo'ldi mana. Bersang to'lama, bermay tag'in ketaman. 63 ming berdim, 50 kilo o'tib berasiz. O'tga gap yo'q. Utamitat. Utamitat. Mana, o'tib berdim, utamitat. Qarab topana. Qarab topana. Ha. Beradimi? Qarab topana. Bering, kelsan demak 200 so'm, 200 so'm gapirmaydi. 500 so'mdan ham katta molda katta. Utamitat. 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 Uka bo'lib ham bor, bu taba yo'q deb qayta qo'l beraman, tam bo'lib bor, yo'qota keraman, tig'ib turmaman. Akalar, ko'ramiz, xudo xolasa baraka bo'lsa. Savdosi qizyapti. Xudo qilmadi, yo'q qilmadi tomonga, uka. Xudo barakatini bersin. Barak topami? Barak topami? Ko'taram bermadimi? Ko'taram bermadimi? O'shang. Berdim, qo'shib o'zim hurmatingizda. Barak topami? Bepodan ketaverami? O'shang. Ah, pulni ketadi, uka. Bu mayli katta narsa. Pulni ketadi. 63,5 dan chiqdi. Mol esli ekan lekin, ha? Necha kilo chiqqan ekan? Endi tortadi, endi agar baraka bo'lsa tortadi. Shuni xudo xolasa ko'ramiz. Lekin haqiqatdan sig'maydi mol. Gap yo'q. German Shvedda bu. Zot olibdi, undan akamiz. 1.70 ko'rsalar, shunga ham 1.70 ko'rsa kami, to'g'rimi aka? Moldan desan, 1.75. Yo'q, aka 1.70 da. Akalar, mana hamma urib olgan. Savdosi qizib ketdi. Nasib qilsa baraka bo'lib ketar. Bozor abzor. Hadi fotoğraf turibdi, qarab joyga yaxshi o'taman, hali olaveraman, fotoğraf ko'tarilibdi. Zorlasan sözüm, bulmasa fark etmiyor. Bu taneki, Gap yo'q, bersang to'lama, bermasang to'la ketdim mana. Og'ir gap. Utamitat. Utamitat. O'shang, tamam. Yarim. 33 ming berdim, 50 kilo. To'g'ri so'ramadimmi? O'rniga 50 kilo o't bering deyapti. 63 500 so'mdan o'rniga 50 kilo o't bering deb turibdi akalar. So'ratdim-da. Yash qancha ekan yashi? 4 kurak. Yosh bo'ladi. Yosh ekan ayni. Yo'q, 3 yosh bo'ladi. Yosh bo'ladi aka. Ha, to'g'ri, 24, 12 oyda chiqadi. Ekan. Uchrashar. 3 yashar. Yashardi kurak. Kiloga 63,5 dan. Lekin berilmayapti akalar. Beriladigan holatda desak, kiloga 50 kilo sikkasi ham bor deyapti. Shuning uchun o'ylanyapti adashmasam. Qoniga 50 kilo sikka qilib bering deb turibdi. Ha, Ahmadga bergim ham aytdim. Islom. Islom. Alulam qilaman, alulam. Ha, pul berasanmi? Hadi bana yan bu, hadi tut. Aypak aka ketdi. Ahmad Do'y bor odam botam olibdi. Bilmadik endi. Birdan oshiq deyishyapti-yu. Birdan oshiq yoshiq ekan bu. Katta ekanda. Haq topaman. Haq topaman. Qilibdi bu yerda. Ketalgina qilib. Hadi uzoqlar tokan. Uzoqlar. Ha. Mana Qo'shin deb. Qo'shsa beradigan holatda shekilli. tushuntirib bu qisqasi mol o'yluvdi undan, mana undan. Oldingi hafta mol o'yluvdi. Bitta gapimiz olmasa biz ham qarab ishlamaymiz. 200 so'mga qo'shib beraman bitta gap. Aka olishga, agar mana shu odam sindirsa, men beraman shu 200 so'm. Bo'lsa bo'lib oladi akamlar bu kishi. Aka so'rang 200 so'm ustiga. Bersa olasiz, bo'lmasam yo'q. 300 so'm kamiga, 300 so'm kamiga. 60 ga 300 so'm kam. Aka so'rang, bersa olasiz, bo'lmasam yo'q. Ha. Aka sindirmang odamni. Bering oka. Aka bering endi mana men bir og'iz aytdim bu oladi. Balni 2 tonna o'tib beratdimi? 2 tonna o'tib beratdimi? 2 tonna 50 kilo o'tib beratdi. O'g'il oldi bultamita. Bultamita. Bering oka. Beratdimi? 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 Bo'ladimi? O'g'il bertang to'laman o'ta qaptiqlar. 34 tonna 50 kilo o'tib beratdi. O'g'il beri o'g'il berma. Mo'p baraka. Mo'p baraka deng endi ko'pchilikka yo'q. Aka bering. Bering. Foydami? Dagar bu. Bor baraka. Yo'q. Aka bering. Bitta gap aytaman, dehqonchilik aka. Xudo barakasini bersin bu molni. 40 kilo o'tib beraman, ertaga olmayman. Jinni ne sen yo'lga yuringda yurganimda. Yo'q, bo'ldi, 30 kilo Ha, hozir oldik. Meni gitana Mol mana. Bu deysiz ekan mol. Fil ekan, fil. Fil. Akalar baraka bo'ladigan holatda yo'q. Hozir afzal. Beradigan holatda lekin akalar beradigan holatda. 50 kilodan 30 kilo bersinlar. Oldimku endi nima qilay yana? Bo'ling kattasidan. Ahmadjon, 180misiz, 2 metrmisiz? Bo'yi Yo'q, mana bolani bu yoqda. 180 bor, 180 chiqib qoladi. 180. To'ndan oshadi deyapti. Ko'ramiz agar baraka bo'lsa taroziga qo'ysa, hurmatli obunachilar. O'tib berishdi. bering endi. Chiqadi, baraka topasiz. Ha, to'y beraman bo'pti 110 mingdan. Kim olmaydi 110 mingdan? Bozor ham zo'r. Ya so'radi boshqa. Ha, bo'pti-da, bilib turib, dokam ertamiz bo'ladi, doka. Bering. Baraka baraka topami? Cho'qib o'lcham oson. To'g'rimi? Nekilar 30 kilo deychi. Katarani, abu katarani. Endi Ha, ham yo'lga yuringda endi. 30 kiloga olib deychi usta. 30 kilo. Oka ketaveradi atlam. Atlam, bu bo'lamatlar. Turg'u bo'daqdan, turg'u doqdan gapirmayman, mana yo'l barakatini bersin. Dovdum bo'tan aqliyatdan bersin, bo'daqma to'mat, manga turg'u bo'daqdan. Bu ham kichkina bo'lmadi, shundan kichkina bo'lsa, kichkina qalab bo'lsa, chiqar bu. Bu to'g'rimi? Men bolada Umid kutib, to'g'riga bapriktara. Barak topami? Javobda ma'lum aytolmadingdan. Vaqtda hurmatingdan qaramaydi, menga sen o'dimlar bitta o't bermasam, men qolgannikiga. O't beradigan odam yo'q, hurmatingdan qo'yib turibdilar. O'tim itat. O'tim itat. O'tim itat. 50 kilo o'tib berdi. O'tim itat. To'g'ri aytaman, dalam qolib ketmadi, tuzingga baraka topadi, tez oladi. Deb turibmiz. Sotamiz o'zi yaqinlashib. Taniymiz. O'g'ri o'rtamni tutmaslar, umid olmayman, ketaman. Bak o'rtamni hurmat qolaman. Xursandmisan de bo'ldi. Va 15 kilangiz O'rtamni bo'ladi. 9 ming. O'rtamni odamni odamga tam qut bermayman, avit olib aka. To'g'ri aka. O'rtamni avit olib aka. 1 kilo 1 kilo O'tirib bo'batam ketolmaydi aka. Gapirsinlar o'zlari. Aytdim men. 40 kiloda 25 kilo o'tib beraman. Ha, aka. 30 kilo o'tib berasan. Odam o'tirib o'tiraman deb o'tiribdilar, aka. 30 kilo o'tib berasan. 5 kilo agar sen yeb qo'ysan, 30 kilo o'tib berasan. 30 kilo o'tib berasan. So'raylik keling ko'pchilikka qo'ying. Bu ham ertaga mana ulg'ayyon kunlar Batir keling. aytyaptimi? 30 kilo o'tib Obatmi? Obatmi? Obatmi ketaverami? berasan. Ko'p kelsa, bunga keladi. Xudo bilsin, to'g'risi. 40 kiloga tavakkal. Bu baraka. O'tim etat, hurmatingizdan o'tim etat. Otakar o'tim etat. Bang'ar o'tim etat. Bang'ar o'tim etilo bermasdimi? O'g'il bo'ta berma, 10 kilo o'tim etmi o'maydi. 25 kilo o'tib beraman. Batir aytini olaman. 30 kilo o'tib Batir berasan. o'qitib tutma. Avval 30 kilo o'tasan. O'tim etat 40 Kilo kiloga. ey ishingni qil. O'tim etat 30 kilo 40 kiloga. 6 kiloyi. Aytma o'mayaptimi ketaverami? Hozir bilamiz hozir. Asli 10 kilo ko'p kelsa buncha Demaganda. Yo'q, endi Baraka bo'lib ketdi akalar, mashalloh. 40 kilo sizga 64 dan akalar, hozir ko'ramiz taroziga necha kilo keladi ekan. 40 kilo. Aka, buni go'sht qaraymiz go'shini. Qaraymiz. Bundan 40 kilo o'tib beradi. Bo'ladi, baraka. Like bosing, like. Shu gigant novvos akalar 64 dan kiloga baraka bo'ldi. 40 kilo sizgasi bor. To'liq videosi YouTube'dagi Bozor Afzal kanalida akalar. Ashi kirsangiz yo'l ko'rsatadi. Hurmatli aka, mana Shved yo'l oldi aka taroziga mana. Taroziga yo'l oldi. Bir tondan oshib keladi deyishyapti. Xudo xolasa ko'ramiz hozir mana necha kilo keladi ekan. Hamma qiziqqan shunga kilosiga. Savdosi rosa Kompyuterga. Kompyuter. Mol Hurmatli To'rada to'ttalo. Ko'chadagi to'ttalo. Ko'chaga. Ko'chagami? 40 kilo. Ko'chilib, ko'chilib yuraylik. Va nihoyat, hurmatli akalar, tarozini oldiga buqa keldi. Hamma to'g'risi qiziqib kelyapti akalar, mana hamma qiziqib kelyapti. Hamma qiziqib shu yerga kelyapti aka, buni qaranglar. Mana shu buqa. Akalardan gumburatamiz akalar, buni qaranglar. Ko'ramiz hozir necha kilo akalar. Hamma qiziqqan. Tarozi turib qolar ekan-ku bu. Oppa. Bir tonna 76 kilo akalar. Bir tonna 76 kilo. 76, bir tonna 76 kilo. 40 kilo kasri bor. 64 mingdan mana baraka. Hurmatli gap yo'q, lekin boqqan keladi. 3 yil boqibdi, 3 yil. 3 yasharlik shved. 3 yasharlik shved. Namangan, Yorqo'rg'on, O'ptun chorva bozorida baraka bo'ldi ekan. Qanchadan baraka o'tdi? 64 dan. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Shunaqa bu qadardan hamma boqish Xudo nasib qilsin. Ketdi mana. Qara 8 kilo olib ketdi. 76.